yaxshilik, xayr-saxovat, muhtojlarga yordam qo'lini cho'zish eng ulug' fazilatlardan. Zero Hazrat Navoiy yozadi: Kimki bir ko'ngli buzuqning xotirin shod aylagay, oncha borki Ka'ba vayron bo'lsa, obod aylagay. Demakki, bir ko'ngli siniq kishining ko'nglini ko'tarish, shod etish shu qadar ulug' ishki, bu vayron bo'lgan Ka'bani obod qilgan darajadadir. Bu shunday mukarram ish ekan, ana shu imkoniyatni hech birimiz qo'ldan bermasligimiz lozim. Xayr-saxovat, yaxshilikka sababchi bo'lish, saxovatpesha insonlar ko'magida chin ma'noda yordamga muhtoj bemor kishilarning sog'ayib ketishi, shifo topishiga ko'makchi bo'lish Mehr qolur loyihasining xolis maqsadlaridan biridir. Kimdir bolaligidan, yana kimdir ayni qirchillama paytida baxtsiz hodisa sabab imkoniyati cheklanib qoladi yoki og'ir kasallikka chalinadi. Ularning dunyo go'zalliklaridan bahra olishi, oila bag'rida yashashi siz u bizning muruvvatimizga bog'liq bo'lib qoladi. Mana bu kishi yurtdoshimiz Bozorboy Ergashev. U kishi Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumanida istiqomat qiladi. Bozorboy akaning 3 nafar farzandi bor. To'ng'ichi Omonboy ichki ishlar xodimi bo'lib ishlar, mahalla ko'y, qarindoshlarning koriga yarar. Asosiysi sog' salomat edi. Lekin 3 yildirki oilaning tinchi buzilgan. Omonboy kasallanib qoldi. Unga jigar sirrozi tashxisi qo'yildi. Farzandining og'ir dardga chalinishi otaning qaddini bukib qo'ydi. 3 farzandi bor. Eng kattasi 15 yoshda, keyingisi 8 yoshda, eng kichkinasi 4 yoshda. Hali voyaga yetmagan farzandlari bor. Oilaga juda mehri bor. İşten kese kusurlar, kurşun. Hazır ki şaraydı. O dertke çalınıp kaldı. Doktorların eğitişi boyunca cigar sirrozu çalınıp ikinci grupta nagranı deyip ekimin bu eğitimciyle pensiyede çıktı. Hazır ki şaraydı ağırlaşıp kaldı. Onu biz kichigina mablag' yig'ib Hindistonga davolatgan jo'natdik. Xotini donor bo'lmoqchi edi kelinim. Uni qon yig'ilsagina davolaymiz deb doktorlar shunaqa aytyapti. Hozir Hindistonda alamizlar hammasi qizimniki ham to'g'ri ketdi, hammasi jigarlari ham to'g'ri kelibdi, tushar ekan. Endi mablag'ni kim taqilyapti? Hamma narsa mablag' pul o'tdi, pul kelsa bo'ldi, operatsiya qilamiz, yig'ilsa bo'ldi deb turibdi endi. Bu 27'nin aksi yolları soru yaptı, onu ben kapanmayacağım. Ama dedim yardım sorup gördüm. Sonrası gen bağırıp yardım soradım. Onların ki 9 yıldırmanın yardım verdiği 9 yıldırmanın rahmet. Çünkü onu yardım verdi. Başka alacı yokken, kızım bağırken de uzayan, 1000 dolardan asıp gitti. Alayım ben
Kapılar dolurdu, çakar edemem anlıyordu. Hindistan'a bağırdığında ben bir iki tane gıplaştık. Yaşı uyku ettim bana. Yaşı ben kulağı sıkıldı, durdu. Her iki günden yine kulağımda gözüm bağırısı, kanma atımlar bularken bitti. Altı yıldan yine bir bağırı ihtiyaç göreydi. Onca katta mablah bunda yok. Şunun için kızım hem, gelinim hem, oğlum hem Hindistan'da. Mablah yığılsa yine aparatça kılınar eken. Ötümaz yurttaşlar kollarınızdan kimse yardım edin. Yardım bir sürerin, bollardın bağrı kayıtsa. Ota uchun hozir kun bilan tunning farqi qolmagan. Birdan bir umidi farzandining tezroq tuzalganini ko'rish. Nabiralarning dadam qachon keladi degan savolini eshitganda yurak bag'ri ezilib ketadi. Omonboy hozir Hindistondagi klinikalarning birida davolanmoqda. Uni jigarini qayta o'tkazish uchun katta miqdorda mablag' kerak. Oila saxovatpesha insonlarning qo'llab-quvvatlashiga juda muhtoj. Oğlum Tolibov Elbek 2015 yıl 14 yanvarda tug'ilgan. Tug'ilganda sog'lom, yaxshi, rivojlanishi ham yaxshi bo'lgan. Kelgan vaqtimizda bir oy davolanishimizga 50 millionga yaqin pul ketdi. Biz hozir ijarada yashab turibmiz. Bir oyda ijara pulimiz 250 dollar. Yordam bergan qo'shnilarimga juda katta rahmat aytaman. El qishlarimizga ham juda katta rahmat aytaman. Kışlı odaşlarımız gibi rahmet aydınlar, mahallemiz gibi. Aşı boğulam hem katta böyle öz tingdoşları kabı. Maktamlar gibi orada yoksa. Mohigil opa bilan Golibjon aka juda ahil yashashadi. Kenja toylarga oqqon tashxisi qo'yilib, uning davolanishi uchun yillar kerak bo'lishini aytishganda, dunyo ko'zlariga tor ko'rinib ketadi. Lekin odam bolasining irodasi toshdan da qattiq bo'larkan. Bu sınavlarga ham dosh bera olishdi. Tekinga dori berishyapti, rahmat doktorlarimizga ham. Askarbinaza degan ukolimiz tekin bo'lyapti. Mana shu bizni ko'rib turgan teletomoshabinlardan iltimos qilardim. O'z saxovatlarini ayamasalar mana shu bolamni tuzalib katta yigit bo'lib ketishi uchun yordam qilishlarini so'rayman. Qo'llaridan kelgancha qilgan yordamlari uchun oldindan rahmat aytaman. Alloh ularning ishiga omad bersin, baraka bersin. Ikki dunyo saodatini bersin. Mana shu bolam ham tengqurlar qatori katta yigit bo'lib o'zi xohlagan ishlarda ishlasa,
orzularga erişse. Hozirga kelib Elbekjonni dori darmonlari, oilani ijarada turishi uchun katta mablag' kerak bo'lyapti. Bolakayning tezroq oyoqqa turishi sizlarning muruvvatingizga bog'liq, yaxshilar. Isming nima o'g'lim? Darmus Elbek. Elbekmi? Isming. Necha yoshdan? 6. 6 yoshmisan? Voy, barakalla. Ukang bor, akang bormi sanin? Kim ismi? Dilbek. Kim? Dilbek. Dilbekmi? Akang ismi Ildilbek, ha? Oyang ismlari kim? Onang ismlari kim? Nohigil. Nohigilmi? Otang ismlari kim? Nohalab. Barakalla. Mana bu yurtdoshimiz Burxon Zokirov ham xosning oldi yigitlardan edi. U hozir 42 yoshda, og'ir betob. Burxon Zokirov mana bir necha yildirki to'shakka mixlanib qolgan. Oilaliman, ikkita o'g'lim, ayolim, onam bilan turaman. O'zim 2012-yildan beri buyrak muammosi bilan og'rib yurardim. 2014-yil keyin Toshkentga urologiya ilmiy markaziga bordim. Ko'rikka borganimizda keyin buyrakda katta muammosi borligi uchun surishni operatsiya qilmasak bo'lmaydi dedi. Shunga keyin o'sha 2014-yil mart oyida operatsiya qildirdim. Hozir endi shu turibgida bir umrga shu kateter turib kelar, ikkala buyragimga tiqib qo'ygan, buni har oy almashtirib yuraman. Bir oyda bir marta almashtiraman. Shu endi turib kelarda ikkinchi marta yana operatsiya qildi. Mamnaqa stent qo'yish kerak bo'lganda, mamni qo'ya olmadi keyin. Bundaj buni ham qo'yishga joy qolmagan uchun noiloj mana shu katetrga bir umrga qo'yib qo'ydi. Endi hozir bu katetrda qutulishim yo'li faqat shu Germaniya bilan gaplashgandi Toshkentdagi doktorlarimiz. Ular shu ish operatsiyani uddasidan chiqa olar ekan, bir ikkita bemorlarni qilgan ekan shu operatsiyalarda. Faqat shu operatsiyani narxi juda qimmat ekan. Qancha, necha pul turarkan? Shu operatsiyaga bir yil oldin gaplashgan edik, 38 ming dollar degandi. Endi hozirgi bir yil farqini bilmadim, endi hozir qancha bo'lishi mumkin. Balkim tushgandir, balki ko'tarilgandir. Shuni Germaniyada qilarkan, Hindistonlik doktorlarga ham borib gaplashdim. Toshkentga kelganda borib ko'rikka borib kelgandik. Apollada, Dehlida qilarkan, ular ko'rib bir martada yaxshi bo'lishingiz qiyin, ikki marta yo uch marta qilinadi. U degani 12 ming dollardan uch marta borib kelishimga to'g'ri keladigan bo'lsa, u ham rosa qiyin ekan. Ular ham o'zingizni ichagingizdan olib plastika qilib qilinadi. Quvoqlar o'zi menda qurib bo'lganda yo'q, qurib qolgan. O'shani endi ular plastitski qilib o'zingizdan olib yasab qo'yamiz deyapti-ku, yana 5 yildan keyin yana yopishib qolib, yana shu ahvol katedrga o'tib qolishingiz mumkin. Deganiga endi hozir Toshkentdagi doktorlar aytishi bo'yicha sizga eng ma'qul shu Germaniyadagi degancha shu e'lon berishga majbur bo'lib, xalqimizdan yordam so'rashga majbur bo'lib turgandim. Ularda endi shu quvoq siydignay sun'iy u Germaniyada o'zlarida bor ekan, shu borganingizdan keyin shu razmerlarni o'lchab nima qilib shu sun'iyni qo'yar ekan, nima deydi, tug'madek ishlab turaverar ekan u narsa. O'sha narsani qo'ydirib kelishga shu 38 ming bordi keldi sarf xarajatlar bilan shu narxga tushar ekan. Endi tug'ilganingizda sog'lommidingiz? Shu kasallikka chalinganga qadar tug'ilganimdan shu 35-34 yoshimgacha bir shikoyatim yo'q edi. Nima sababdan shu kasallikka chalinib qoldingiz? Shu buyrak
aç bulardı doğayım. Taşkarıya çıksam ağırırdı kovuğum. Ya bu mesela çıkmayı kolardı, işip giderdi kornum. Ki borgayımdı maşında kumumalar bulup gittim. Hatta tomografilerim var bana. Şaşlandı koyuluyam. Aslında bir ömürge koyuluyam da pipskelerim gibi yazıp koyuluyam. Siz o zaman doğan bir aylık doğru dermanlarınızı kaç mı bak gerek böyle yaptı? Bir ayda umumi hazır. Bir ayda kardeşmesem 1 milyon 800 2 milyonlar gibi var adı. O zaman zaman bu işe. Sizge nagrallıken bir işken mi? Nagrallık olamam. İşleken ben avad, iş cahimden bugün. Bu işe stajım olan koşulu 1 milyon 200 milyon olamam. Kardeş işleken siz? Nimada o'zim aytgan menat ishlarim bor. Burxon akaning hali bu dunyodan niyatlari, umidlari bir olam. U hali oyoqqa turib ketishini, bolalarni o'qishlarga, sport to'garaklariga olib borishni orzu qiladi. Ayolim endi ishlaydi, farrosh bo'lib ishlaydi, bog'chada endi o'zini o'zi qoplab yuribdi, endi oilaga yordam tegadi, zavoddan maddi yordam o yilda bir u hamma zavodda ishchilarga kartoshka piyoz shunaqa narsalar tarqatadi. Shunaqa yordamlar berib turadi zavod ishchilariga, shular olib kelib turadi o'zini oilaga. Endi faqat menga shu tezroq oyoqqa turib shu bolalarim yonida bir xursand bo'lib yurishim uchun kattaroq bir yordam mablag' to'plansa, shu operatsiya bilan borib qildirib kelib qutulib ketsam shundan degan hayolda men doim 7 yil bo'ldi mana shunga yotib qolganingizga. Ha, o'tgan oyam sudurga bo'lib juda bir qiyin ahvolda qolib ketdim. Doktorlar chapa-chap qilib amalni to'g'irlagan degani. Hozir 7 yil bo'lsa, 7 yildan oshibdi ham shu dard bilan olishib kelaman. Iloji bo'lsa shu mehribon, saxovatli hamyurtlarimizdan, yurtdoshlarimizdan qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlab o'qsa, bir umr haqlaringa duoda bo'lardim. Men ham oyoqqa turib xalqimizga, yurtimizga foydam tegsa degan niyatda edim. Ehson qilganlar hammasidan Alloh rozi bo'lsin, ilohim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xo'jayinim 2013 yil shamollash orqali kasal bo'lib qoldilar. Ularni Toshkentdagi urologiya markaziga olib borgandik. Ular pochkalari yaxshi ishlamagani uchun darhol operatsiyaga kirish kerakligini aytishdi. Xo'jayinim bilan bordim, 3 yashar bolam, qo'limda 3 yashar bolam bor edi. Ular kirib ketdi operatsiyaga. 2-3 soatdan keyin chiqishdi. Chiqishgandan keyin doktor bilan gaplashganimda doktor aytdiki, siydik yo'li yopilib qolgan. Keyingi yana kelasizlar, keyingi yil operatsiyaga yana kelasizlar deyishdi. Keyingi yil ham yana qilib ko'rdik, lekin bo'lmadi. Shamollashlari o'tib ketgan ekan. Anchagina masalalari bo'lmadi. Shu 2013 yil bo'lsa 7 yildan beri mana shunday ahvolda turibdilar. Masalalari tez-tez qochadi. Har oyda pochkalarini, yechlanganlarini almashtirib kelish uchun 2 milliondan oshiq pul ketadi. Yana kundalik dori-darmonlar ham anchagina qimmat turadi. Toshkentga boramiz, almashtirib kelamiz. Undan keyin bir hafta o'sha kasalxonada yotishlari kerak. Dori-darmonlar bilan davolanib, keyin qaytib kelamiz. Umuman olganda 3 million indamak ketadi, 3 milliondan oshiq 5 millionga ham boradi. To'g'risi, bu ancha qimmatga tushyapti, yetkaza olmayapmiz. Operatsiyaga ham juda katta summa so'rashdi. 38 ming dollar uyam betdamas Germaniyada deyishdi. Qarindosh urug'lar, qo'ni-qo'shnilar qo'ldan kelgancha yordam berishdi. Lekin bu juda ham katta summa. U summani yig'a olmayapmiz. To'g'risi qiynalayapmiz. O'zim ishlayman. O'zimning kombinat zavod, metallurgiya zavodini 9-chi maktabgacha ta'lim muassasasida farrosh bo'lib ishlayman. Oyligim 1 milliondan oshiqroq, lekin u dori-darmonga hech yetmaydi. Bu yerda moddiy to'lovlar bo'ladi. Oziq-ovqat degandek. Saxovatpesha insonlarimiz
agar ko'rib turishgan bo'lsa, yordam berishlarini o'tinib so'rardim. Agar o'sha mablag' yig'ilganda, o'sha Germaniyaga borib qildirib kelardik, xo'jayinimiz sog'ayib ketish imkoni bor ekan ularda. Shu faqat summa katta summa so'rashyapti. To'g'risi, ikkita yosh bolam bor. Hali u bittasi endi unga kirdi, kichkinam 5 yashar. Yosh bolalarim bilan qiynaldim. Xo'jayinimning onasi ham ikkinchi guruh nogironi olgan pensiyalari o'zlaridan ortmayapti. Dori-darmonlarga ketadi. Yana uning ustiga birdaniga kasal bo'lib qoladilar. Issiqlari chiqadi. Qo'rqib ketaman. Hali yoshlar, o'zimizda chiqonamizdagilar ham yordam berishdi. Osma ko'pmi bo'lsa ham kollektivimiz ham yig'ib berdi. Mudiramiz, Berzi Abdurahmonova ham ular ham osma ko'pmi bo'lsa ham yig'ib berdilar. Rahmat aytaman hamma bergan odamlarga. Rahmat aytaman. Lekin baribir katta summa kerak ekan. Agar shu summa yig'ilganda xo'jayinim yaxshi bo'lib ketishi mumkin ekan. Saxovatpesha insonlarimizdan o'tinib so'rardim. O'sha summani yig'ib berishlarini o'tinib so'rardim. Bir umr duoda bo'lardim. Duo qilardim bolalarim bilan, oilaviy yordam berishlaringni so'rab qolaman. Saxovatpesha insonlarimizdan. Azizlar, Burxon Zokirovning sog'ayib ketishi, katta-katta orzulari ro'yobga chiqishi uchun muruvvatingizni ayamang. Unga yordam qo'lini cho'zing. Oramizda odamiylikni, yaxshilikni hayotining bosh mezoni shioriga aylantirib olganlar juda ko'p. Ular kimdir aytsa aytmasa, bu shiorga umrining oxirigacha amal qiladi. Niyatimiz ana shunday yaxshilar bor bo'lsin. Muhtojlardan, dardmandlardan mehrli qo'llarimizni ayamaylik.